Her qanday biznes, luboy odamni skeleti bir xil bo'lgani kabi, hamma biznesi skeleti bir xil bo'ladi. Bizi nazdimizda biznesler har xil. Kimdir kiyim sotadi, kimdir oziq-ovqat sotadi, kimdir xizmat ko'rsatadi, kimdir boshqa narsa sotadi. Lekin aslida bizneslarni umumiy skeleti hammasi mana shunaqa. Ya'ni bizda nima bo'ladi? Resurslar bo'ladi. Pul yoki ma'lumot asosida bizda eng darajada resurs bo'ladi. To'g'rimi? Bizning qo'limizda kapital bo'ladi, eng summa. Bu resurs deyiladi. Pul yoki ma'lumotlar, bular hammasi resursga kiradi. Mana shu resurslarni to'g'ri boshqarish asosida bizda o'sha kompaniyamizga xodimlarni jalb qilamiz. To'g'rimi? Xodimlar asosida biz ishlab chiqarishni tashkil etamiz. Ishlab chiqarishni tashkil etgan natijada bizda tovar yoki xizmat paydo bo'ladi. Va natijada o'sha tovar va xizmatlarni mijozlarga sotish evaziga bizda kompaniyani oxirgi maqsadi bu foyda. Foyda olish uchun tashkil etiladi bizneslar. Agar foyda olish uchun tashkil etilmagan bo'lsa, bu nima bo'ladi? Biznes bo'lmaydi bu. Agar zarar bilan ishlasa yoki nol foyda bilan prosta takka anu shaqir shuqurga ishqoz uchun ochilgan bo'lsa, bu biznes bo'lmaydi. Bizneslarni hammasini natijaviy narsasi bu foyda bilan o'lchanadi. Kam foyda, ko'p foyda, o'sish bo'lyapti, ko'payapti, kengayapti degan narsani mezoni faqat foyda bilan o'lchanadi. O'shaning uchun mana shu narsani yaxshi tushunishimiz kerak. Shuning uchun pastdan tepaga qarab. Endi kompaniyada foydaga nima javob beradi desa, foydani kam ko'p bo'lishiga nima javob beradisa, bu strategik boshqaruv. Strategiya bo'lsa, kompaniyada kelajak hozir kunda kompaniyangiz zararda bo'lishi mumkin, lekin sizda strategik boshqaruv bo'lsa, sizni kelajak maqsadlaringiz aniq qo'yilgan bo'lsa, siz kelajakda foydaga chiqishingiz mumkin. Ya'ni bu mamlakatga o'xshagan narsa bo'ladi. Hozir siz zarardasiz, oyni misol uchun 1000 dollar zarar bilan yopdingiz, minus. Keyingi oy o'sha minusingiz agar strategiyangiz bo'lsa 500 ga kamayishi mumkin. Keyin bezub bitishni nuqtaga. Yana bir oy o'tdi, 2 oy o'tdi, 3 oy, 1 yil ketyapti. Agar mamnaqasiga yurish uchun bu yerda keyin mana 0 ga chiqdingiz, zararsizlik nuqtaga, keyin sekin 1 do foydaga chiqishni boshlaysiz. Kelajakda katta foyda olishni natijasi buni javob beradigan narsa strategik boshqaruv. Ko'p kompaniyalar nima bo'ladi? Boshida ma'lum bir deylik 1000 dollar foydada bo'ladi. Foydada. Lekin unda strategik boshqaruv bo'lmaganligi uchun yillar davomida boradida pastga qarab ketadi. Kamayib foydasi. Naborot pastga qarab, nol u uje bankrot bo'lishga olib keladigan holatga keladi. Yillarda oldinlari ko'p savdo qilgan, oldinlari ko'p foyda olgan, oldinlari yaxshi bo'lgan, lekin 3, 4 yil, 5 yil, 10 yildan keyin naborot buni dinamikasini ko'rsangiz, ba'zilar 10 ming, 20 ming ham topgan bo'lishi mumkin, lekin yillar davomida bu kamayib ketayotgan bo'lishi mumkin. Oldin ham aytganmiz, hech qachon mamnaqa narsa bo'lmaydi. Bizda eng aldamchi narsa deylik bir 5 ming dollar foydaga topyapsiz oyiga. Bo'ldi, umrimni oxirigacha mana shunaqa 5 ming topib yuraman degan fikr bor-da. Bizda ko'p tadbirkorlarda mana shu aldamchi fikr. Hech qachon bu narsa bo'lmaydi. Hayot o'zi isbotlab qo'ydi, pastda balandda iborat, to'g'rimi? Har doim bu yo kamayib yo ko'payib turadi bu. Tepaga qarab ketaveradi, yo pastga tushadi yo tepaga qarab ketadi. O'sish deganda har doim tepaga nuqta bilan keyingi o'sgan nuqtani va pastga tushgan bilan keyingi pastga tushgan nuqtangiz balandroqda bo'lsa, o'sha o'sish hisoblanadi kompaniyada. O'shaning uchun mana shu foydani yildan yilga mana shunaqa bo'lib, sekin tepaga chiqishiga
javob beradigan narsa nima desa strategik boshqaruv.